Barchangiz qarangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkir. Guys, do'stlar, sizlar bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Matizlar narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 8 sentyabr 2024-yil. Bek Buxoro Instagram kanaliga kirib obuna bo'linglar. U yerga ham holati yaxshi bo'lgan, narxi arzon bo'lgan avtomobillarni qo'yib boramiz, qo'ldan kelguncha imkon qadar. Xulosa, Bek Buxoro YouTube kanaliga 78% kuzatuvchi yurtdoshlarimiz 5 obuna ko'rishyapti. Ekraningiz mana shu yerda chiqib turadigan podpiska va obuna tugmasini bittagina ezib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan videorolikdan xabardor bo'lib borasizlar. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zolarsiz bo'lamiz. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas siz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni 1 soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Har doimgidek promokod Bek Buxoro. Qani videoga marhamat. Mana sizlarga 8 sentyabr 2024-yil birinchi avtomashinamiz. Mana shu Matiz. Aka ajab qildingiz lekin. Aka kapot torting. Uchinchi pakali nima aytaman? 3 poshinlik, polni prostoy variantidan, shampan svetdan. Bizga yevro balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chol kiydirilgan, ninolam tashlangan, korobka mexanika. 199 000 yurgan. 199 000 yurgan, metallari bor. Yon tomondan to'liq ko'rinishlari. Xullas, yili 2010, yurgani 199 000 ta. Kraskasi qanday? Kraskasi yuz qilingan. Narxi nech pul deysizlar? 2800 aytilishi yana kelishtirib beriladi. Beriladi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeri 99lik. 99lik. 703. 703. 1999. 1999. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqamiz. Xo'p, buni sizlarga Matiz Best dan davom etamiz. Matiz Best. 3-chi pakali nima aytaman? 4 poshinlik, rullar gidravlika va konditsionerlari bor. Diska yuziniki balonlari holati oldin charchagan ekan. Shumka bo'lgan, o'ynalar knopkada. Chol kiydirilgan, ninolam tashlangan, korobka mexanika, audio sistema. Xo'p, 282 000 ta yurgan. 282 000 km yurgan. Aka kraska qana asvistmi? Kraska zanglar olingan asvist. Yili 2000? 6. Yurgani 200 nech mingda? Narxi nech pul so'rayapsiz aka? 3200 dollar so'rayapsiz. Yana kelishamiz. Kelishamiz. Nasib bo'lsa, telefon nomeringizni ayting. 91lik. 243 59 59 66. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar, Matiz. 2009-yil ishlab chiqarilgan Matizdan davom etamiz. Propan gaz, 3 poshinlik, rullari gidravlik mana. Diskasi yevro diska balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chol kiydirilmagan, korobka mexanika, audio sistemalari bor. 82 000 yurgan. 82 000 yurgan. 4 balon yangi. Kraskasi qanday aka buni? Kraskasi 2 ta orqa kalinka zangi olingan. Yili 2009. Yurgan nechta edi? Yurgan nechta edi? 82 000 ta. Narxi nech pul deysiz? Buni 3800 dollar kelishib beraman. Aytilishi 3800 dollar yana naqd bilan kelishiladi, ha, nasib bo'lsa. 4 balon yangi qo'yilgan. 4 balon yangi qo'yilgan. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 614 12 92. Kimga ma'qul kelsa, marhamat. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga Matizdan, egalaridan bozor ko'rmagan avtomashina. Xullas, egalaridan so'raganlar diqqatiga, Stanley Sweet'dagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Pollux variantidan so'raganlar diqqatiga. Xo'p, 3 poshinlik avtomashinamiz mana. Rullari gidravlika. Xo'p, tex pasportiga propan o'rnatilgan, lekin hozir vaqtinchalik sinov muddati uchun metan o'rnatib qo'yganlar, metan ochib olinadi. Chunki metan birovning metani. Tex pasportiga propan balon ruxsati bor. Xullas, diskasi yevro diska, balonlarimiz holatlar o'rtacha.
shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalarimiz knopkada, chixol kiydirilgan, ninolim polik tashalgan. Korobka mexanika, yurgani 177 000 km. Xo'p, avtomashinamiz mana umumiy ko'rinishi. Xo'p, olib minaman deganlar biladigan bo'lsa, marhamat. Umuman kamchiligi yo'q mashinani. Xo'p, kraskasi zang ko'targan joylariga borakan. Yili 2010-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani 177 000, zang ko'targan joylar zang o'tilgan. Narxi 3,5 ming dollar, kelishiladigan joyi bor. Egalaridan so'raganlar diqqatiga, avtomashina Buxoro viloyati Peshku tumanida turibdi. Telefon nomeringiz ayting aka. 93lik 969 71 77. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. 3,5 ming dollardan tushirib, kelishilgan holatda kapot ustiga realni savdosi bor. Mana sizlarga oq rangdagi Matiz. Avtomashinasidan davom etamiz. 3 poroshinlik, 3-chi pokoleniyadan rullari gidravlik avtomashinamizning motor holatlari ajoyib. Diskasi Euro diska, balonlarimiz yangi, 4 balon. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chixol kiydirilgan, ninolim tashalmagan, korobka mexanika, audio sistemalar bor, 143 000 yurgan. Mana. Xo'p, aka yili 2000 yili 9. Yili 2009, yurgani 143 000, kraskasichi. Kraskasi 100% bo'lgan. 100% bo'lgan. Narxi nech bilingni buni aka? Bo'ladigan 3 000 bo'lsa beradi. Bo'ladigan taqalgani 3 000, ha? Aha. Telefon nomeringizni ayting. 33lik 450 51 51. 3 000 dollar taqalgan joyi marhamat, kimga kerak bo'lsa. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Matizdan davom etamiz. Shohchalik Matiz. Xo'p, nutqdan salom. 3-chi pokoleniyadan 3 poroshinlik rullar gidravlika konditsionerlari mavjud. Xo'p, diska saka diska balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. Chixol kiydirilgan. Korobka mexanika, audio sistemalari mavjud. 148 000 yurgan. Mana. 148 000 km yurgan. Kraskasi qanday endi buni aka? Zang olingan, yili nechi? 2015. Yurgan nechta edi? 145 000. Narxi nech bildingiz? 4300 dollar aytilishi, yana kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 477 4100. Kimga ma'qul kelsa, ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Aziz akamiz mashinalar ekan bu. Xo'p, mana sizlarga 2012-yilda ishlab chiqarilgan luks konditsioner, ideal sostenadagi Matiz, kimga kerak bo'lsa, marhamat, aloqaga chiqasizlar aziz obunachilar. Xo'p, 3 poroshinlik 3-chi pokoleniya metan konditsioner, rullari gidravlik mana. Motori ishlab turibdi. Ortiqcha shumlari yo'q azizlar, e'tibor beramiz. Diska saka diska radnoyi balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chixol kiydirilmagan, korobka mexanika, audio sistemasi bor. 92 000 km yurgan. 92 000 km yurgan. Xo'p, bundan tashqari metan gazlarimiz mana. Kraskasi qanaqa aka? To'rtta kalinka zang olingan. Bolni narxi nechi pul aka? 4300. Narxi aytilishi 4300 dollar. Yana kelishlar nasibsiz aka. 2012. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 980 5600 kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana sizlarga Stanley Swift'dagi Matizdan davom etamiz. Matiz avtomashinamiz 3-chi pokoleniya metan. 3 poroshinlik. Mana. Avtomashinamizning motor holatlari. Balonlari o'rtacha, diskasi o'ziniki. Shumka bo'lmagan oynalar uchun oy. Chixol kiydirilgan, ninolim tashalgan. Korobka mexanika, audio sistemalari bor. 132 000 yurgan, assalomu alaykum. Ya kerak emas bagaj aka. Mana. Mana. Yili nechi buni aka? Yili 2012, yurgani 153 000tami? 132 000. Kraskasichi? Kraska paroglarni zang olingan. Narxi nechi pul so'raymiz aka? 13,5. Bo'lishi 3,5, ha? Telefon nomeringizni aytasiz. 95lik
95'lik 329 98-99 kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Matiz yili necha dedingiz? 12-yinchi yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana aziz do'stlar, sizlarga Matizdan davom etamiz. Matiz avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan 3-chi pokoleniya metan 4 Porsche'lik e'tibor beramiz. 4 Porsche rullari gidravlika konditsionerlari bor. Boshincha o'zi Pollux bo'lgani bilan ham motori 4 Porsche'lik diska Euro vagonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. O'rindiqlarga chiqol kiydirilmagan, ninolom tashlangan, korobka mexanik audio sistema bor. Tablosi elektronik ekan. Mana. Xullas. Kraska qanday endi bunga aka? Kraska 100% radno. Yil 2000 18-19 yurgani 115 000 dan. Narxi? Narxi 5600. So'ralishi kamaytirib beriladi. Telefon nomeringiz ayting. 93-lik 961 1009. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Matiz.